bismillah vassalotu vasalam lrasulullohaad biz bu masalaga o'tgan e, darsimizda ham bir e, ba'zi bir tushunchalar bergan edik birinchidan e, masjidga bizni masjidimizda hanafiy mazhabda namoz o'qiladi deb yozib qo'yishlik bu shar'an e, noto'g'ri narsa bu shar'an noto'g'ri narsa chunki e, bu shariatimizda bunaqangi odamlarni bitta mazhabga e, majburlashlik degan narsa bu noto'g'ri bo'ladi e, buni ulamolarni hammasi aytadigan masala bu keyin ikkinchi tomondan bizni diyorimizdagi odamlar hanafiy diyorni odamlari ota bobolarimiz hanafiy bo'lib kelgan hanafiy kitoblari o'qilingan va boshqa mazhabni odamlar ko'rmagan bilmaydi yani endi shunday bo'lgandan keyin o'sha masjidlarda odamlarni holatini rioya qilgan holatda masalan bir kishi aytaylik bir shofiy mazhabdagi odam borib turib agar o'zini mazhabi bo'yicha masjidda namoz o'qiydigan bo'lsa fitna bo'lishligi tayin odamlar buni ko'tara olmaydi aslida odamlar ko'tar olmay xato qilyapti odamlar xato qilyapti aslida odamlar qo'yib berishi kerak bu odam har kim o'zini mazhabi bu odam shofiy bo'layotgan bo'lsa bu hanafiy bo'layotgan bo'lsa shofiy odam hanafiyga hanafiy shofiyga qarab turib tana toshlarini otishligi bu shart'an durustemas bu ulamolarni ijmosi borki bu narsa xato bir mazhabdagi odam ikkinchi mazhabdagi odamga nega bunday qilyapsan deyishlikka haqqi yo'q buni bu ijmo masala bu ya'ni hech bir olim kishi bu narsada xilof qilmagan o'sha uchun ham bu odamlar xato qilyapti bunga inkor qilib yozib qo'yib ham xato qilyapti inkor qilib ham xato qilyapti va o'z navbatida bu odam bilib turib o'sha joyga borsa shu odamlar albatta shu fitna bo'ladi janjal bo'ladi o'zi ham bir qiyinchilikka uchrashligini bilib turib musulmonlar o'rtasida kelishmovchilik chiqishligini bilib turib borib o'sha o'zini mazhabi bo'yicha amal qilishligi bu hikmatdan emas bu hikmatdan bo'lmaydi va bu xato bo'ladi bu bu odam nima qilish kerak o'shanday bo'lgan paytda albatta xalqni rioyasini qilish kerak bo'ladi hanafiy diyorda o'sha hanafiyga amal qilib turib hanafiy mazhabi bo'yicha namoz o'qishligi kerak bo'ladi mana bu uh, narsa o'zi uchun ham salomatli va o'zini boshqa odamlar uchun ham salomatli o'shanda bu odam marjuhga amal qilsa ham ya'ni o'zi rojih deb bilgan narsani tashlab marjuhga amal qilsa ham to'g'ri qilgan bo'ladi o'sha joyda kattaroq bir zararni oldini olishlik uchun lekin mazhablar masalasiga keladigan bo'lsak savolni ikkinchi yarmida e, hammasi ham to'g'riemasmi e, yoki faqat hanafiy mazhab eng to'g'risimi deyilyapti eng to'g'ri mazhab falon mazhab deb hech kim ayta olmaydi buni eng to'g'ri mazhab hamma mazhabda olinadigan va tasilanadigan joylar bor bo'lib ham mazhab to'rtta mazhab emas mazhablar juda ko'p lekin mashhurlari ya'ni hamma masalalari aksar ko'p masalalari bizga yetib kelgan mazhablar to'rtta lekin aimatul arbaani mazhabidan boshqa masalan biz fi kitoblarini ko'radigan bo'lsak qancha ulamolarni qovullari masalan sufyani savriyni sufyan ibn uyaynani abdulloh ibn muborakni gaplarini topamiz ishoq ibn rahuyani gaplarini topamiz laysni va buxoriyni mazhabi bor o'zini masalan u kishini shayxlari humaydiniki ali ibn madininiki juda ko'p mazhablar yuzlab yuzlab mazhablar bor hammasi haq hammasi o'ziga yarasha Iı, ya'ni dalillari bor hammasini biz imomlarimiz va bizni dinimizdagi peshvolarimiz deb hammasini ko'zimizga surtamiz boshimizga ko'taramiz ularni endi bir odam ulardan bittasiga ergashgan bo'lsa albatta bir odam o'zidan oldingi salaflarga ergashmasdan iloji yo'q ya'ni albatta bir masalada bir o'zidan oldingi bir olimni gapini aytmay iloji yo'q odamni ergashdi misol uchun men shofiyga ergashgan bo'lsam siz hanafiyga ergashgan bo'lsangiz men sizga nega hanafiyga ergashasan desam xato qilgan bo'laman siz menga nega shofiyga ergashasan deb tana qilsangiz xato qilgan bo'lasiz ikkovimiz ham xato qilgan bo'lamiz o'shaing uchun ham bundagi yani, ulamolarni ijmosi bo'lgan narsa har bir odam qaysini rojih deb bilsa mazhabga o'zi ergashishlik uchun ancha muncha odamga ilm kerak bo'ladi mazhabga ergashishlik uchun ancha ilm kerak mazhabda masalan hanafiyman degan odam u abu hanifa rahimaullohni dalillarini va kishini kitoblarini o'qib tushunadimi Uh, hanafiy mazhabda usulini va fur'onni o'qiganmi yo'qmi bu bir masala ya'ni bu hanafiy mazhabda bo'lishlik uchun ham ancha muncha odamga ilm kerak bo'ladi ammo omma xalq bo'lsa hanafiyman degan odamlar aslida ular o'zlarini imomlariga ergashgan um, bo'ladi ularni omom kishini mazhabi uni muftiysi bo'ladi muftiy nima deb fatvo bersa shuni keyin muftiylar masalan o'zini xalqidagi fatvo berayotgan e, e, holatda muayyan bitta mazhabda turib olib turib o'sha mazhab bo'yicha fatvo berishligi bu xato bo'ladi muayyan bitta mazhabda turib olib turib o'sha bo'yicha odamlarni hammasini shu mazhabga tirab turib odamlarni hojati bo'lsa ham hojatiga ham qaramasdan boshqa bir daliliga ham qaramasdan shu narsaga tirab olishligi xato bo'ladi misol uchun hozir bizni diyorlarimizda hajga boradigan ayollarni masalan mahramsiz hajga umraga jo'natiliyapti misol bunga diniy idora fatvo bergan borishlikka mana bu to'g'ri ish haqiqiy ilmiy ish mana shu narsa nima uchun chunki bu agarda jumhurda buni xilofi bo'lsa bu ham ayol kishini uh, mahramsiz safar qilishligi harom jumhur aimmalar aytgan harom abu hanifa harom degan buni imom ahmad harom degan imom molik harom degan va jumhur aimmalar harom degan boshqa aimmalar harom degan imom shofiy rohimaulloh haj bilan umraga ruxsat deganlar imom shofiyni gaplarini hozir biz olib turib shu ayollarga borishga ruxsat bersa muftiy kishi yaxshimi yoki jumhurnikini olib turib e, bormaydi deyishlik yaxshimi e, ya'ni mahrami bilan borishlik deganda juda katta masalan sarf xarajat bor kimdir mahram topadi kimdir topolmaydi masalan e, bunda agarda bir mazhabda uni ruxsati bo'layotgan bo'lsa muftiy e, mana shu holatlarni e'tiborga olgan holatda fatvo berishligi nihoyatda maqsadga muvofiq bo'ladi va shunday qilinyapti ham yoki masalan uchta taloq bo'yicha masalan xotiniga bir kishi uchtaloqsan desa uchtaloqsan desa bitta taloq tushadi hozir masalan diniy idora bitta taloq tushadi degan patvoni bersa to'g'ri qilgan bo'ladi o'sha narsani chunki bunda bir mazhab bor bu daliliy jihatdan ham qaralinganda mana shu narsa juda mos keladigan va xalqimizni hozirgi holatida taloqni bir manisiga yetmay taloq berib beroadigan tushunib tushunmasdan taloq berib beru yerda to'rtta beshta bolasi bor oila buzilib ketishligi bor iloji boricha oilani saqlab qolishlikka harakat qilishlik uchun bu yoqda bir mazhab bo'lsa o'shanga agar amal qilib hojat uchun odamlarga yo'l ochib berishligi bu ilmiy bo'ladi o'sha uchun ham masalan misrda yani, ham masalan misr shofiylar diyori bo'lsa ham lekin doril iftoda shu fatvo berilganda shu shu mazhab bo'yicha fatvo ya'ni shofiylarga xilof qilsa ham lekin boshqa mazhablarni qovlilarini olib fatvo beryapti xuddi shunday mana shu muftiy kishini qilayotgan ishi ham muayyan bitta mazhabga muqayyat bo'lib qolish emas balki dalil bilan qarashlik va voqeda odamlarni holatini rioya qilishlikka qaragan bo'lishligi kerak bo'ladi bu narsada albatta e, katta bir ilm talab qiladi e, bunda inshaalloh yana bir ba'zi bir savollar bo'lsa keyinchaligini tushuntirib o'tamiz kecha ham bu haqida ancha gapirgan bo'ldik lekin hozirgi b birodarimiz savolidagi gapda e, hanafiy mazhab eng to'g'rimi degan gapda javobimiz shuki mazhabni bittasini to'g'ri deb faqat shu to'g'ri deb hech kim aytolmaydi buni har bir mazhabda olinadigan joyi bor va olinmaydigan joyi bor bu narsalar daliliga qarab bo'ladi buni dalilini yechib beradigan kimlar biz o'zimiz dalilni tushunmaymizmi ahli zikrdan so'raymiz olloh subhanava taolo aytganki fasalu ahli zi agar sizlar bilmaydigan bo'lsanglar ahli zikrdan so'ranglar ahli zikr o'zini zamonasidagi olim kishilar masalan bizni o'zbekiston diyoridagi ahli zikr o'sha xalqni orasidagi olim kishilar o'zi taqvo bilan salohiyat bilan tanilingan ilm bilan tanilingan kishilar bo'ladi ana shu o'sha odamlardan borib ular so'rash kerak o'sha odamlar nima desa ularni xalqni mazhabi o'sha kishilar bo'ladi ollohu alam